Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Uyg'onib ketdi. Sovqotibdi. Sovuqda kelgani uchun bo'lsa kerak. Shuni eslashga urindi. Yana uyqu oldi. Tursa qizchalar maktabdan kelishib yonida uxlab qolishibdi. Uyqusirab, ancha bo'shashib o'tirdi. Azadan ilashgan ko'ngil yarimligi yozilib ketibdi. Xayolot dunyosidan ham qutulibdi. Shunaqa dunyo ekanda, birov tug'iladi, birov o'ladi. Ovqatga unnasam ekan, biroz tursinchi, balki Qodir aka kechagidek, bugun pishirilgan baliq olib kelaman degandi. Aza bilan to'y yonma-yon. Kechagina Mansurning otasini qirqi o'tdi. O'tganda ham Kanizaga umuman aloqasizdek o'tdi. Uning bu yerda kechayotgan hayoti qiziq. Agar Mansur eri bo'lsa, u uning oilasi, qarindosh urug'ining issiq sovug'iga aralashishi kerak. Yo'q, aralashmaydi. Kaniza hatto oilaning boshqa a'zolarini tanimaydi. Qaynotasini, qaynog'a, qaynisinglisini ko'rgan ham emas. Bilgani shu bitta Mansur. Umuman ular o'zlari bir-birlarini biladimi, bordi keldi qiladimi? Kanizani bundan ham xabari yo'q. Eri bilan hatto ular haqida gaplashmaydilar. Qiziq hayot. Mana qaynotasi o'ldi. Mansur uni borgizmadi. Bir og'iz aytganda keragi yo'q degan javob qildi. Nechta izdihomi o'tdi. Birortasiga qadam ranjida qilgani yo'q. Mansur o'zi boryaptimi? Buni ham bilmaydi. Bu qanaqa hayot bo'ldi? Chinakam xafa bo'lay desa, bir narsa bordirki, Mansur shunday qilayotgandir. Mayli, shuning ko'ngliga boqa qolay deb o'ylaydi. O'zining yog'iga o'zi qovurilaveradi. Mansurga tez-tez bu narsalarni eslatib turadi. U miq etmay qarab turaveradi. Na ha demaydi, na yo'q. Mo'ltayib, turib javob qilmaydi va salom. To'g'ri, Kaniza bu narsalarga ham ko'nikib qoldi. Shunday bo'lsa-da, shunaqada deb yuribdi. Baribir inson-da o'ylaydi. Mansurdan biron narsani tuzuk quruq surishtira olmaydi ham. Iymanadi. To'g'rirog'i qo'rqadi. G'alati, indamas sirli odam. Ammo Kanizaga tik boqib, qovoq tumshuq yoki po'pisa qilmaydi. Kaniza o'zi shunaqa deb o'ylasa kerak. Yana kim biladi? Erkalatganda, suyganda xo'p ochiladi. Boshqa payt ko'pincha shunaqa xarakter. Biroq Kanizaning ko'ngli to'q. Uning ko'ngliga boqib, biror marta oldingi turmushidan og'iz ochmaydi. Nomini ham atamaydi. U ham o'ziga ishongan, g'ururini ehtiyot qiladigan xotin ekan. Yo'q bo'lib ketdi. Agar muttaham bo'lganidami, shuncha boylikni, pulni, uyni ko'rgan xotin tek qarab o'tirmas edi. Suvga cho'kkan toshdek yo'q. Mansur uzoqqa ketmasa, bir kun ham uydan boshqa joyda tunamaydi. Ayol payolga ilakishgani mutlaqo sezilmaydi. Indamasligi indamas. Ammo Kaniza nima desa yo'q demaydi. Erkak kishining shunaqa sirli bo'lgani ham tuzuk. Har narsaga aralashaveradigan majmayasidan Xudo saqlasin. Yoki Samatga o'xshab, erkakligidan boshqa hech vaqo qo'lidan kelmaydiganidan asrasin. Kecha qishloqda jiyaniga to'y bo'layotganini aytdi. Yaxshi to'yona qilib borib keling. Nima kamlari bor ekan? Ayting, dedi Mansur. O'zi ham bormasmikin deb ko'ngliga qo'l solib ko'rdi. Borardim-ku, juda ish ko'p. Boshqa bir yo'qlab borarmiz, degan javob bo'ldi. Mana, bugun Kaniza jo'nab ketyapti. Qishloqqa bormaganiga ham qanchalar bo'ldi. Borib nima ham qilardi? Hamma bir dardini aytadi. Har baloni Mansur akasiga aytaversa ham to'g'ri kelmaydi. Qarindosh urug'iga, odamlarga qo'lidan kelganicha yordam qildi. Yana nima qilsin? To'yona, sovg'a salomlarni yaxshilab tayyorlab oldi. Odmi kiyimlarini kiydi. Birorta ham taqinchoq taqmadi. Negadir ko'ngli shunday deyayotgandi. Boylikni shuncha ko'rdi. Taqinchoqlari to'lib yotibdi. Qishloq bob bora qolay dedi. Ahmadni, qizini yur desa, o'qishim bor deb unashmadi.
Kenjani bunaqa sovuqda olib yurmagani ma'qul. Bu yil kuz negadir juda sovuq keldi. Sovuqdagi to'yda bolalar nima qiladi? Tugunlarini olib, yakka o'zi mashinaga chiqdi. Aslida Matizda ham borgisi yo'q edi. Jiguli-piguli bo'lsa ham bo'laverardi. Mayli endi. Haydovchisi epchilgina ayol. Ehtiyotlab yo'l topib, mashinani boshqarib bordi. Yaxshi, yo'lning yarmi qishloqqa kiraverishdan boshlab yangi asfaltlangan ekan. Kaniza avval otasinikiga to'xtadi. Hech kim yo'q. Hamma to'yda. So'ng to'yga yo'l oldi. To'yxonaning oldi gavjum edi. Kaniza yetib kelib to'xtashi bilan Matizni bolalar o'rab olishdi. Biri "Vo, zo'ru" desa, ikkinchisi tortinmay netmay "Shopiri xotin kishi" deb baqirardi. Kaniza mashinadan tushib ulgurmay, bolalarni nari tur qilib, Matizni kattalar o'ray boshlashdi. Taraddudlanib turgan Kanizaning joniga ichkaridan xuddi poylab turganday yugurib chiqqan O'ktam bibi oro kirdi. Go'yo joni jahoni kelganday hovliqib, mashinadan tugunlarni olishib, Kaniza bilan haydovchi ayolni ichkari boshladi. To'yxona to'polon edi. O'ktam bibi boshlagan tomonga yurishdi. Kanizaning ko'zi to'yboshi kelinayasiga tushdi. U Kanizaga yalt etib bir qaradi-yu, atay ko'zini olib qochganday o'z yo'nalishida davom etdi va ro'parasidagi xonaga kirib ketdi. Mayli, to'ychilik deb o'yladi Kaniza va onasi ortidan qolmadi. Tugunlar bilan dasturxoncha o'tirgan xonaga kirdilar. Ularni shu yerda qoldirib, O'ktam bibi g'oyib bo'ldi. Birozdan so'ng to'xta bilan go'yo aytishayotganday olishib yana paydo bo'ldi. Kelinayasining avzoyi unchalik yaxshi emasligini Kaniza sezdi. Pishillab yetib kelgan to'xta Kaniza va haydovchisi bilan salom alik qilib, chap tomondagi eski uyga boshladi. U yerda xotinlar ko'p. Kaniza dadil kirishga iymanib, ostonada to'xtab qoldi. To'xta, o'zimiznikilar, deya uni kirishga majburlar. Kanizaning esa negadir yuragi orziqar, ichkariga kirgisi kelmasdi. Shunda yana O'ktam bibi joniga oro kirib, mana bu joyga kira qolaylik degancha dahlizga boshladi. Kaniza haydovchisining qo'lidan tutgancha dahliz tomon intildi. Dahliz bo'sh, ammo besaranjom, yig'ilmagan dasturxon, idish-tovoq, qoldiq ovqatlar, dumalab yotgan shishalar har tomonga sochilib yotardi. Kaniza haydovchisidan uyaldi-yu, biroq ko'pchilikning oldiga kirishdan shu yer ma'qul deb topdi. O'ktam bibi ikkovlon tezda xonani biroz tartibga keltirishdi. Ana shundagina mistovoqda non ko'targan kelinayasi kirdi. Qaytadan salom alik qildi. "Qishloqchilik qursin", dedi u. "Odamdan ko'pi yo'q. Bundoq xizmat qiladigan odam topa olmaysan. Bolam, siz ishingizni qiling, bu yog'ini menga qo'ying", deya yengini shimarda O'ktam bibi va to'xtani boshlab chiqib ketdi. Hash-pash deguncha dasturxonni tuzatdi. Choy olib kirdi. Ora-orada ko'ngil ko'taruvchi luqmalar topib gapirdi. Xullas, mehmonlarning ko'nglini olishga urindi. Bir piyoladan choy ichilganda, "Sarpolarni olib kelay", degancha dasturxonchining yoniga ketdi. Qaytib keldi-yu, "Narzing och bo'lmay o'l, allaqachon to'xta olib chiqib ketibdi", dedi. "Tek qo'ying aya, o'shanga olib kelganman", javob qildi Kaniza qo'l siltab. "Ichida sizga bir kiyimlik, dadamga ko'ylak, do'ppi bor edi, berar", dedi. "O'rtoqlaring oldinga kiramiz deyishyapti", so'radi O'ktam bibi. "To'xtab turishsin, hali siz bilan tuzuk quruq gaplasha olganimiz yo'q. Ularga ko'zim uchib turgani ham yo'q." O'ktam bibi qizining kayfiyatini tushundi. Hazil mutoyiba qilib, vaziyatni o'nglamoqchi edi, ahdidan qaytdi. E'tiborsiz gap qotdi. "To'xtayam, to'xtingizni qo'ying, to'yini qilsin", gapini bo'ldi Kaniza. Shu payt dadasi, akasi, ukasi to'planishib, Kaniza bilan ko'rishgani kirishdi. Gap so'zlar, salom alik unchalik qovushavermadi. Akasi ham
ukasi ham allaqachon ichib olishibdi. Ular chiqib ketishdi. So'pi biroz o'tirdi. Haydovchidan hijolat chekdimi, yerga qarab o'tirgancha bir piyola choy ichdi. So'ng u ham qo'zg'aldi. Kaniza avvaliga hayron bo'ldi. Nega keldim shu to'yga, deb ham o'yladi. To'ychilar faqat o'zlari bilan ovora edilar.